Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan navbatdagi video darslikda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi kunning mavzusi onlayn darslar. Bizning Android bo'yicha dars o'tayotgan pedagogimiz bo'shadi. Dushanba kundan boshlab dars o'tish imkoniyatiga ega. Menga Telegramda ko'pchilik lichkaga yozibdi, Androiddan dars o'tasizmi, qachon boshlanadi deb. Pedagogni bo'shashini rejasini biz bilar edik. Shuning uchun yaqin kunlarda deb javob yozayotgan edim. Aynan dushanba kundan boshlab darslarni o'tish imkoniyatiga paydo bo'ldi vaqt. Darslarni qanday qilib o'tiladi? Darsni biz ikki xil holatga bo'ldik. Ya'ni ikki xil yo'nalishdagi talabalar bor. Uchinchi xil yo'nalishdagilarni aytishga hojat yo'q. Hozir sanab o'taman. Birinchisi mutlaqo hech narsadan ma'lumoti yo'q talaba. Buni 0 desak bo'ladi. Bu aybli narsa emas. Hammamiz ham qaysidir bir vaqtda, zamonda 0 bo'lganmiz. Asta-asta o'rganamiz. Ikkinchisi boshlang'ich bilimlarga ega talabalar. Demak, birinchi qismga 0, ya'ni mutlaqo ma'lumotga ega bo'lmaganlar avvalambor 1.5 oy boshlang'ich Java'ni o'rganishadi, kimdir Java deydi, keyin 1.5 oy boshlang'ich Android'ni o'rganishadi, uning ichida ma'lumotlar 11ni va shu kabi juda jiddiy bo'lgan ma'lumotlarni o'rganib chiqishadi. Ma'lumotlar 11ni qanday qilib Androidga dasturga ulash to'g'risida va undan so'ng 1 oy davomida haqiqiy Android loyihasini yurgizishni o'rganishadi. Boshlang'ich bilimga ega bo'lgan talabalar boshlang'ich bilimlarni olishlariga hojat yo'q. Ular darrov haqiqiy loyihani ustiga ishlashga kirib ketishlari mumkin bo'ladi. Ular 3 oy boshlang'ich ma'lumotlarni o'rganishga hojatlari bo'lmaydi, lekin boshlang'ich bilimlarga bilimlarni bilishlari shart bo'ladi. Chunki o'rtada tushunmay qoladigan bo'lsa, orqaga yo'l yo'q bo'ladi. Demak, guruh shakllansa, biz darslarni o'tishga tayyormiz. Darslar haftada 3 marotaba 2 soatdan bo'ladi. Hozir hamma karantinda. Misol uchun kimlardir so'rashi mumkin, birta guruh 3 kishimi, 4 kishimi, 5 kishidan iborat. Guruh albatta shakllanishga qarab har kuni dars olishni xohlayman deb. Unda bajarishga ham imkoniyatimiz bor bu holatlarda ham. Unda vaqti yanada qisqaradi. Misol uchun 4 oy emas, 2 oy davomida o'rganib bitiradi degan umiddamiz. Chunki sababi hamma ham kuni bilan uyda bo'lgandan keyin qilgani boshqa ish yo'q. Albatta uy vazifasini bajarishga kirishadi talaba va tez orada uy vazifalarini bajarsa bo'sh qoladi. Shuning uchun bo'sh qolmaslikni xohlaganlar bo'ladigan bo'lsa, har kuni ham dars o'tish imkoniyatiga egamiz. Bir oyga to'lov 350 ming so'm, haftasiga 3 marotaba. Agar har kuni o'qishni xohlaydigan guruh shakllansa, bir oyga 700 ming bo'ladi. Individual holatda shaxsan meni o'zimga u bitta o'zimga dars o'tishingizni xohlayman degan talabalar chiqadigan bo'lsa, ularga ham dars o'tish imkoniyatiga egamiz. Lekin ularniki qimmat bo'ladi. Taxminan 1 million 200 ming so'm atrofida bo'ladi. Shunday qilib, hozir men sizlarga loyihani, qaysi loyihani ishlab chiqarishingizni ko'rsatib o'tib ketaman, aytib tushuntirib. Qarang, siz avvalambor Androidga dastur yasashni o'rganasiz. Texnik vazifalarni bajarishni o'rganasiz. Eng asosiy ishlardan biri bu. Ma'lumotlar 11ni o'rganasiz. Play Marketga account ochasiz va u yerga shu dasturni o'zbek-koreys so'zlashgichini yuklashni o'rganasiz. Undan so'ng siz AdMob, ya'ni reklamani dasturingizga ulashni o'rganasiz va O'zbekiston sharoitida qanday qilib monetizatsiya qilish, pul topish mumkinligi haqida ma'lumotlarga ega bo'lasiz va pul topishni boshlaysiz. Lekin sizga albatta shunaqa bir fikr kelmasinki, ertadan boshlab millionlab dollarlarni topishni boshlayman degan noto'g'ri tushuncha kelib qolmasin. Har bir ishni orqasida katta mehnat bor, vaqt kerak bo'ladi, sizni dasturingizni ko'pchilik ishlatish kerak bo'ladi va shu kabi o'zini sabablarini bajarishingiz kerak bo'ladi. Lekin eng kerakligi siz shu ma'lumotlarni ko'rib o'rganasiz, bilimlarga ega bo'lasiz va kimnidir boshqa odamni
dasturini olasizmi, sotib olasizmi, o'zingizni Edmoddagi ID'ingiz, identifikatsion raqamingizni ulagan holatda pul topish yo'llarini, sirlarini o'rganib o'tasiz albatta. Bu katta natijalarni beradi degan umiddaman, sababi har qanday o'rganishni oqibatida inson pul topishni boshlash kerak deb o'ylayman va men shu narsalarni tarafdori bo'lgan insonman shu vaqtgacha. Chunki mehnatni albatta samarasi, natijasi bo'lish kerak va siz undan rag'batlanishingiz kerak. Shundagina siz sovib qolmaysiz. Shu meni fikrlarim edi. Hozir Play Marketga o'tamiz va bu yerda men sizlarga qaysi loyihani ishlab chiqarishinglarni ko'rsatib o'tib ketaman. Shuna qilib, hozir men Play Marketga o'taman. Mana bu siz o'rganishingiz kerak bo'ladigan dastur, o'zbek koreys so'zlashgichi. Avvalgi darslarda ham buni izohlab o'tganman. Siz bu dasturni ishlab chiqarasiz va o'zingizni nomingizdan boshqa akkaunt orqali Play Marketga yuklaysiz. E'tibor bering, oxirgi marotaba 25 mart kuni chiqqan ekan. Ya'ni 10 kuncha avval hajmi 16 MB va 100 mingdan ortiq yuklab olingan. Men o'zim dasturlashga aynan mana shu dasturni ishlab chiqarish orqali kirib kelganim uchun shuni doimiy ravishda talabalarni o'rganishini xohlab kelganman. Chunki 2013 yil aynan mana shu so'zlashgich orqali men Android dasturlashga qadam tashlab nol holatdan kirib kelganman va shuni hozir kungacha mana o'zlashtirib rivojlantirishga harakat qilinadi. Bu yerda rasmlar albatta eski holatda qolgan, yangisini yuklanmagan. Shu 7 yil oldingi rasmlar bu yerda. Bu yerda izohlarda kimdir yaxshi deydi, kimdir yomon deydi, kimdir pul topmoqchisan deydi. Albatta, yaxshi va yomon izohlar doim bor. Xatolarda biz kamchiliklarda o'rganamiz, mukammallashib boramiz. Nima uchun men buni ko'rsatyapman? Sababi aynan mana shundan so'zlashgichni siz ishlab chiqarishingizga to'g'ri keladi. Bu yerda bir kishi izohda yozyapti, nemis tilida ham chiqaring deb. Demak, mana oddiy motivatsiya, siz nemis tilida ham ishlab chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Shunday qilib, hurmatli hamyurtlar, o'qish o'qimaslik sizlarni o'z xohishingiz, lekin hozir onlayn kurslarimiz ochilgan vaqtda, karantin holatda Androidga qiziqsangiz, o'qishga sizlarni taklif qilamiz. Umid qilamiz, ilmli bo'lasizlar va doimiy ravishda bizdan minnatdor bo'lib, xursand bo'lib yurasizlar. Biz sizlarning duoingizga muhtojmiz. Biz ham o'z o'rnida sizlarga bilim berganimizdan doimiy o'zimizni xursand qilib, Alloh taologa shukronalar keltirib yuramiz. Kanalimizga obuna bo'ling, do'stlaringizga videoni tarqating va like bosishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.